Assalomu alaykum. Smart ITdan Python dasturlash kursi. Demak, bugun while cycle operatorining davomini o'tamiz. Qaranglar, bundan oldin mavzuda sizlar bilan birdan engacha, masalan, enga 10 deb kiritsak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 deb shuni ekranga mamnun qilsanglar ekranga chiqaruvchi, ya'ni sanag'ichni ishlagan edik. Buni ko'pchilik ishladi. Qaytadan sinf ish qilib berdim. Endi bizlar ma'lum bir interval, masalan, A dan B gacha intervaldagi raqamlarni chiqarishni o'rganamiz. Qaranglar. Oldin bizlarda boshlang'ich qiymati ma'lum edi. Oldin ham ikkita raqamimiz bor edi. Mana bu joyda i turardi, bilsangiz, i ning boshlang'ich qiymati bo'lsa 1 edi. Ya'ni 1 dan B gacha sanardi. Endi bu joyda mana bu i'imiz A bo'lib kelyapti, B'miz P bo'lib kelyapti. Ya'ni A ni ham B ni ham o'zimiz kiritamiz. Oldingidek i ning boshlang'ich qiymati 1 deb ola olmaymiz. Bu yerda A ni ham B ni ham o'zimiz kiritamiz. Mana. Endi bizlar aqlan A ni B dan kichik qilib kiritamiz. Qaranglar. A bilan B ni kiritdik va A B dan kichik. Nima qiladi mana bu joyda? Masalan, bunga 5, bunga 8 kiritsak, 5 8 dan kichik va bu while'imiz ishlaydi va 5 ni chiqaradi. Keyin nima bo'ladi? Yana 5 8 dan kichik 5 ni chiqaradi deb aylanib turaveradi. Bu nima qiladi bu? Ko'rdingiz, demak mana cheksiz ishlaydi, mana ketdi. Ko'rib turibsizlar, mana bu kichirayapti, bu degan ketdi, cheksiz. To'xtatamiz, mana. Qarang, ne ishda 5 ni chiqarib tashladi. Bizlar 5 bilan 8 kiritdik. Endi bizlar bu yerga, ya'ni qiymat oshib borish uchun, ya'ni mana bu siklimiz false bo'lib to'xtash uchun nima qilishimiz kerak? A ning qiymatini oshirib borishimiz kerak har bir siklda. A plus barobar 1. Nima qiladi? 5 bilan 8 kiritdik. 5 8 dan kichik 5 ni chiqaradi, pastga tushadi, 6 bo'ladi. 6 8 dan kichik 7 bo'ladi. 7 8 dan kichik 1 qo'shsa 8 bo'ladi. 8 8 ga teng, 8 ni chiqaradi va pastga tushsa 9 bo'ladi. 9 8 ga teng emas, kichik emas. Shuning uchun bu joydan false degan javob qoladi va bu while siklimiz sinadi va pastga tushadi mana. Va pastda kodlarni o'qishda davom etadi. Keyin shuni ishlatib ko'ramiz. 5 dan 8 gacha. Mana oddiy chiqdi. 5 6 7 8. Bu A dan B gacha son o'rtasidagi sonlarni chiqarish edi. Endi bularning yig'indisini chiqarmoqchi bo'lsanglar, mana juda oddiy-ku. S plus barobar A deb mana bu yerga S ga boshlang'ich qiymat necha beramiz agar yig'inda olmoqchi bo'lsak? S ning boshlang'ich qiymati albatta 0 bo'ladi mana. Bu oddiy ko'rdingiz edi. Mayli bu ham turaversin. Keyin bizlar qaranglar. Men uyga sinf ishlarida vazifa beraman. Mana bu summa belgisi, bu belgi. Mana bu joyda P degan bo'lsa, bu ko'paytma belgisi. Mana summa belgisi nima qiladi? Mana K 1 taqsim K bo'lib turibdi. K bu yerda o'zgaruvchi, har doim qiymati o'zgarib boradi. Nechidan nechigacha? 1 dan n-gacha o'zgarib boradi. Ya'ni bizlarda hozir summa degani mana 1 taqsim K larni qo'shish kerak. Ya'ni K ning qiymati 1 dan n-gacha oraliqda. Ya'ni mana bu yerda hozir n ga 3 deb kiritsak, K ga 1 bo'lsa, K ning boshlang'ich qiymati necha? 1. 1 taqsim 1 plus K ning qiymati 2 bo'ladi. 1 taqsim 2 plus bu necha edi? 3 edi. 1 taqsim 3, ya'ni 1 taqsim 1 plus 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 3 ni hisoblaydi. Sabab K ning qiymati 1 dan n gacha o'zgarishi kerak. Bu yig'indini hisoblaydi. P bo'lsa bu o'shanaqa ko'paytmani hisoblaydi bu. Masalan, mana bu yerda sinus x faktorial pastda i 1 dan n gacha o'zgarar ekan. Bunda nima qiladi? N ga masalan 3 deb kiritsak, xuddi shunaqa 1 plus sinus 1x taqsim 1 faktorialni ko'paytiradi. Endi i ning qiymati 2 bo'lganda, 1 plus sinus 2x taqsim 2 faktorial yana ko'paytiradi 3 bo'lganda. 1 plus sinus 3x taqsim 3 faktorial va shu joyda mana bu i ning qiymati 1 dan n ga 3 gacha o'zgaradi va shu joyda bu nimamiz siklimiz tugaydi. Endi mana bu misollarni ishlab ko'ramiz. Bu oddiy yozilishi mana hozir dasturda yozib ko'rsataman. Mana oddiy yozilish mana S barobar 1 taqsim 1 plus 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 3 plus ketdi nuqtalar va 1 taqsim n. Ya'ni mana bularni hisoblab beradi. U demak bu summa belgisi, bilmaydiganlar uchun aytyapman. Bu summa belgisi, bu ko'paytma belgisi. Bu shu narsani K qiymati 1 dan n gacha o'zgarganda qo'shib boraveradi, bu bo'lsa ko'paytirib boradi. Shuni esdan chiqarmanglar va ishlab ko'ramiz. Endi mana shu misol, mana n ni kirityapman. Ya'ni bu mana bu n, mana tepada buni kiritishimiz kerak. Sabab boshlang'ich qiymati bor bizlarda, n oxir qiymati yo'q.
endi kiritamiz mana s teng 0. Sabab s nima qilyapti bizlarda? S bizlarda yig'inda hisoblayapti. Yig'inda hisoblasa 0 bo'ladi, ko'paytma hisoblasa boshlanish qiymat necha bo'ladi ko'paytmada? 0 deb ko'ringlar, ko'paytmada boshlanish qiymatda. 0 ga 1 ni ko'paytiringlar, 0, 0 ga 2 ni ko'paytiringlar, 0, 0 bo'lib turaveradi. Shuning uchun ko'paytmada boshlanish qiymatini 1 deb olamiz. Ya'ni 1 ga 1 ni ko'paytsak 1, sabab 1 ga xohlagan sonni ko'paytirsak o'zi kelib chiqadi. 0 ga xohlagan sonni qo'shsak, o'sha xohlagan sonni o'zi kelib chiqadi. Shulardan foydalanamiz. Oyog'i matematika. Endi mana i ning qiymati 1 bu, ya'ni mana pastdagi bu 1 edi. Va mana i kichik yoki teng n. Xuddi 1 dan n gacha sanaymiz. Sikl 1 dan n gacha n marta ishlaydi va mana bu joyda s ga 1 taqsim mana i ni qo'shib boramiz. Ya'ni mana bu joyda ham 1 taqsim k qo'shilyapti-yu. Mana bu joyda 1 taqsim i qo'shilyapti. S ning qiymati 0 edi va 0 ga 1 taqsim 1 qo'shiladi. I ning qiymati necha bo'ladi? 2 bo'ladi. 2 3 dan kichik. Men n ga 3 deb kiritdim deb faraz qilyapman hozir. 3 dan kichik demak 1 taqsim 2 ni s ning qiymati necha edi oldin? 1 taqsim 1 edi. Unga endi 1 taqsim 2 ni qo'shadi. Shu bilan s ning qiymati 1,5 bo'ladi. I ni yana 1 ga oshiradi va bu joyda i ning qiymati 3 bo'ladi. 3 3 ga teng. Shu bilan 1 taqsim 3 ni qo'shadi. Ya'ni 1,5 ga 1 taqsim 3 ni qo'shadi. I ning qiymati 4 bo'ladi. I ning qiymati 4 bo'lgan 4 3 dan kichik emas, teng emas. Shuning uchun bu yerda sikl tugaydi va s ni chiqaradi. S ning qiymati 1,5 plus 1 taqsim 3 bo'ladi. Keyin ishlatib ko'ramiz. Mana n ga 3 desak, mana 1 taqsim 83. Ya'ni 1,5 ga 1 taqsim 3, 1 taqsim 3 0 periodda 3 qo'shsak, mana 8 da periodda 3. Endi yana masalan necha deymiz? 5 desak, mana mana 2 deb ko'raylik. Mana 2 desak 1,5 chiqdi. Mana bu programmamiz ishlab turibdi. Endi sizlar bilan hozir pastiga bitta qo'shay, xo'p, buni tepaga chiqaramiz mana bu joyga. Endi sizlar bilan break, continue, else operatorlar haqida o'tamiz. Bular break, continue bu funksiya hisoblanadi. Ya'ni mana shuni kopировать qilamiz. Endi qaranglar, bizlarga mana bunaqa misol berilgan bo'lsin. Ya'ni mana s barobar 1 taqsim -10. Boyagi bu summa, xuddi summa buning qisqartma yozilishi bu o'znasiga yozilishi hisoblanadi. Ya'ni summada mana bu summa bo'lsa, shuni summani yozmam ko'rsangiz, summa bo'lsa mana bu deb summani belgilaymiz. Mana birinchi qiymat necha? I barobar -10 bo'ladi. Oxirgi qiymat ketdi bu yoqda n. Va 1 taqsim i bo'ladi. Mana buning matematikada qisqacha yozilishi, bu esa uzunasi yozilishi. Ya'ni s'imiz barobar 1 taqsim -10 plus 1 taqsim -9 plus 1 taqsim -8 ketaveradi. 1 taqsim 1, 1 taqsim 3, 1 taqsim n gacha davom etadi bu s'imiz. Shuning yig'indisini hisoblab ber deyapti. Bunga biz sikl ishlatamiz. Kelar shuni yozib ko'ramiz. Ya'ni bunda endi boshlanish qiymatimiz necha? Mana boshlanish qiymatimiz -10. Shuning uchun mana buni endi nima qilamiz? -10 qilamiz. S bizlar yig'inda hisoblayotganimiz uchun boshlanish qiymati 0 bo'ladi. Endi kiritamiz odatdagidek va -10 n dan kichik va mana -10 n dan kichik bo'lsa siklga kiradi va siklda s ga qo'shib i ning qiymatini 1 ga oshirib boradi. Endi qaranglar. -10 dan 10 gacha hisoblaymiz mana. 10 deymiz bunga. Nima chiqdi? Xatolik chiqdi. Zero division error. Ya'ni nima deydi? 0 ga bo'lindi deydi. Ya'ni mana bu joyda bilasizlar, matematikada sonni 0 ga bo'lib bo'lmaydi, cheksizlik chiqib ketadi. Shuning uchun mana bu joyda ham 0 ga bo'lindi. Qachon 0 ga bo'lindi? Qaranglar, -10 dan boshladi, 10 gacha davom etdi. O'rtada 0 bormi? -10 dan 10 orasida albatta 0 bor. Mana formulada yozib qo'ying. -9. Mana bu joyda 1 taqsim mana 1 taqsim 0 degani bor va ketdi bu yog'i. Bizlar mana bu joyni hisoblay olmaydi. Endi bu joydan qanaqa yechim topamiz? Kim biladi? Kimdir aytayotgan bo'lsa kerak, mana -10 dan 1 taqsim -1 gacha hisoblab, ya'ni buni bungacha 1 hisoblab, bundan keyin 1 hisoblab, ikkala esni qo'shsak chiqadi deb. Bunaqa qilsak ham bo'ladi. Unda bizlar nechta sikl ishlatamiz? 2 ta sikl ishlatamiz. Lekin bundan ham osonroq yo'li bor. Demak, buni hozir ya'ni yaxshiroq yo'lini ishlaymiz. Qanday qilamiz? Demak, mana bu joyga if i barobar 0 deymiz. Agar i 0 ga teng bo'lsa, sababi qarang, i
mana misolida mana pastida turibdi. -10 dan engacha o'sib ketadi. Tepasi birligicha turaveradi, mana o'zgarmaydi. Ya'ni imiz mana o'zgaruvchimiz pastda. Har doim mana bu joyda o'zgaruvchi hisoblanadi. O'zgaruvchini o'zgarib boradi qiymat. Ya'ni mana 0 ga kelgan paytda bu joyni skip qilib, ya'ni inglizchasiga skip deydi, tashlab ket deydi. Bundan tashlab keyingi qadamga o'tib ketadi. Shunaqa bizlarda funksiya bor. Bu continue funksiyasi. Agar mana i'miz 0 ga teng bo'lsa, ya'ni mana bu i 0 ga teng bo'lsa 1/0 hisoblamaydi. Shu paytda continue. 1/0 ni hisoblamasdan continue qilib ket deyapti. Hozir biz shundoq yozsak, bizlarda xatolik kelib chiqadi. Qanday xatolik? Nima deydi? Sikllanish, cheksiz sikillanib qoladi. Ya'ni -10 dan engacha ishlab turaveradi, lekin 0 ga kelgan paytda 0 n'dan kichik 0 ga teng bo'lsa continue deydi. Continue degan funksiya nima bo'lsa, mana if i 0 ga teng bo'lsa continue mana bu joyga keldi, davom etdik. Davom et degan yana tepaga o'tdi deydi. Ya'ni men continue'ni ko'rdimmi, mana bu pastga tushmaydi hech qachon siklda. Continue'ni ko'rdimmi, pastga tushmaydi. Continue o'tdimi, bu tepaga keladi. Mana bu shart yana bajarilyaptimi? 0 n'dan kichikmi? i 0 ga tengmi? Yana continue. i 0 dan kichikmi? i 0 ga tengmi? Yana continue. Shunaqa deb aylanib turaveradi. Bu yerda sikllanish hosil bo'lib qoladi. Shuning uchun biz nima qilamiz? Mana bu joyga yana i plus barobar 1 deb qo'yamiz. Ya'ni agar i 0 ga teng bo'lsa, if ning badan qismiga kiradi va i ning qiymati necha bo'ladi? 1 ga oshadi va continue davom etadi. Endi bu yoqqa davom etganda i ning qiymati necha bo'ladi? 1 bo'ladi. 1 dan 1 n'dan kichik, shuning uchun keldi i 0, ya'ni i 1 ga teng, 0 ga teng emas, shuning uchun pastga tushib bu davom etaveradi. Buni nimaga qo'ydim? Sababi bizlarda i ning qiymati oshayotgan edi. Har bir sikl aylanganda endi u oshirish mana bu joyda continue bo'lgani uchun shu oshiradigan joyigacha yetib bora olmaydi bizning strelkamiz deyman, kursorimiz deylik, deb tushyapti desak, yetib bora olmaydi. Shuning uchun mana bu ichiga ham i plus barobar 1 qo'ydim va buning ichida ham 1 ga oshiradi qiymatni. Mana necha deymiz? 10 desak, mana sizlarga javob chiqarib berdi. Oddiy mana javob chiqardi. Hozir bizlarda lekin bu joyda 0 degan javob chiqarish kerak edi. Lekin mana qaranglar javobga. Y ning -17si deydi. Mana bu y ning -17si degani bizlarda y degan 10-daraja deb aytay sizlarga hozir. Mana bu sondan oldin 17 dan 0 bor degan. Ya'ni 10 ning -17-darajasiga buni ko'paytir degan ma'noni bildiradi. Ya'ni bu mana bunaqa narsa. Shunda 2 77 ketdi. Bu son y -17 degani bu ko'paytiruv 10 ning darajasida -17 degani. Bu degani 10 ning -17-darajasini ko'paytir degani buning oldida 17 dan 0 bor degani. Ya'ni bu deyarli ko'rib turganingizdek 0 da. Faqat bizlarda nima xatolik kelib chiqdi mana? 1/-10, 1/-9, qaranglar, 1/-9 uzun son bo'ladi, orqasida periodli bo'ladi. Shu periodlarni bu kompyuter hisoblay olmaydi. Kompyuter insonday aqlli emas, lekin insonni yaxshi ishlashi mumkin, lekin insonday aqlli emas. Shu joyda 1/-9 ni uzun period bo'ladi, orqasida mana bu joylarda bir ikkita sonni bu o'ziga olmaydi va u nima deydi? Round qilib ketadi, yumaloqlab ketadi, o'ziga qulay qilib, yaxlitlab va natijada shunaqa bir ayrim bir kichkina detaldagi sonlar qolib ketishi mumkin. Endi qaranglar, buni bizlar round degan funksiyani o'tgan edi. Round deymiz deb qani rang qilib ko'ramiz. 10 desak mana 0 chiqdi. Ko'rsangiz, deyarli 0 boya chiqqan edi, ya'ni mana bunda ham 0 chiqdi. O'rtada mana bu joyda 1/0 deganda nima bo'ldi bizlarda? Continue qilib ketdi. Ya'ni 1/0 ga mana bu joyga kelgan paytda i 0 ga teng bo'ldimi? Darrov continue qildi. Ya'ni mana buni hisoblamasdan otlab, ya'ni mana bunga o'tib ketdi birdaniga. Mana buni hisoblamasdan birdaniga bunga o'tib, keyin davom etdi. Bizlarda continue funksiyasi ma'lum bir qiymatlar kerak emas bo'lsa, o'sha paytda continue davom ettirib ketadi. Endi undan tashqari bizlarda break funksiyasi haqida aytgan edim. Ya'ni break funksiyasi bu nima? Bizlarga hozir
juda ko'p son kiritish taklif qilindi deylik. Masalan, sizga qo'lingizga juda ko'p ketma-ket sonlarni kirit. Agar ichida tog' son bo'lsa, shu joyda to'xtat. Ya'ni sizga mana bunaqa qo'lingizga ro'yxat berdi, ro'yxat qidiryapsiz. Faqat juft sonlar. Sizga aytayapti, birinchi uchragan tog' sonda ro'yxatni qidirishni to'xtat dedi. Tushundingizmi? Uzun ro'yxat berildi. Yonda raqamlardan iborat, faqat juft sonlar ketgan. Sizga aytayapti, ichida tog' son uchratdingmi, bo'ldi, shu joyda to'xtat, tepasini ol, pastini tashlab ol musorga dedi. Siz birinchi tog' son topishni nima qilasiz? Tepadan boshlab kelaverasiz, hammasini tekshirib, tog'mi yo'q, juft deysiz, tog'ga kelgan paytda bo'ldi, shu joyni tizzasida kesib, tepasini olasiz, pastini tashlayverasiz. Bu dastur ham shunaqa mana. While true, ya'ni bu har doim ishlaydigan sikl. Bizlar nima qilamiz? Mana sonni kiritamiz. Shu siz birinchi son keldingiz 2 mi? 2 ni kiritib ko'rasiz. 2 miz bizlarda juft bo'lgani uchun bu ifimiz ishlamaydi. Qaranglar, bu if nima bo'lyapti? Ani 2 ga bo'lganda bu haqida to'xtalib 2 ga bo'lganda 2 ni 2 ga bo'lsak necha 0? Mana bu yerda 0 degan javob qoladi. If 0 deganimiz bu false degan ishlamaydi. 5 kiritilsa 5 ni 2 ga qoldiqli bo'lsak 1, if 1 bo'lsa ishlaydi albatta. Va mana bu yerda print to'xtadik deydi, break deydi. Break degan bu sindirish. Siklni agar sikl ichida break degan funksiya ishlab ketsa, bo'ldi, sikl shu joyda sinadi. Shu o'ziga mana bu break qaysi siklga tegishli? Bu siklga tegishli. Faqat bu sikl sinadi. Endi ko'ramiz ishlatib shuni. Masalan, mana 2 dedik, sinmadi, 4 dedik, sinmadi, 6 sinmadi, 10 sinmadi, 12 sinmadi. Endi keldi, tog' son kiritamiz 7. Mana 7 bo'ldi, to'xtadik dedi. Ya'ni mana bu joyda 7 kiritsak, 7 ni 2 ga qoldiqli bo'lsak 1, if 1 da ishlaydi va print to'xtadik degan yozuv chiqadi. Break ga o'tsa, break degan bu nima qiladi? Siklni sindiradi. Bo'ldi, mana bu joyda siklimiz to'xtadi. Bu break degan shu joyda to'xtatib qo'yadi bu. Break funksiyasiga uchrab qoldimi, sikl shu joyda to'xtaydi. Shuni esdan chiqarmanglar. Continue ga kelsa, nima qiladi? Continue ga kelgan joydan, mana continue ning o'qishi bilan nimamiz? Siklimiz tepaga o'ziga boshlanish holatiga qaytib qoladi. Boshlanish holati degan yana mana ilar hammasi boshlanish holatiga emas. Ya'ni mana bu shartga qaytib qoladi mana bu joyga. Continue keldimi? Darrov mana bu shartga qaytadi. Agar bu shart bajarilsa, yana ishlashda davom etadi. Continue ga keldimi? Bu shart tekshirishga qaytadi. Shu shartimiz to'g'ri bo'lsa, yana ishlashda davom etadi. Break ga keldimi? Shu joyning o'zi siklni sindiradi. Endi keyin sizlar bilan else, mana bu else, if else degan operatorda else funksiyasi bor edi-ku, operatori. Bu funksiya while, for degan siklarimizda ham bor. Endi bu joyda else nimani amalga oshiradi? Agar else'imiz mana bu while sikl operatori mana bu joy har doim true bo'lsa while ishlaydi-ku, to'g'rimi? Agar false bo'lsa else ishlaydi. Xuddi ifga o'xshash bu ham. Ikkalasi bir xil. Endi qaranglar, mana boya misolimiz edi. 5 dan 8 gacha kiritamiz mana. 5 6 7 8 to'xtadik dedi. Ya'ni nima bo'ldi? 5 8 dan kichik, 5 ni chiqaradi. Agar 1 ni qo'shsa 6 bo'ladi. 6 8 dan kichik, 6 ni chiqaradi 7 bo'ladi. 7 8 dan kichik chiqaradi 8 bo'ladi. 8 ni chiqaradi va 8 ga 1 ni qo'shsak necha? 9 8 dan kichik emas, teng emas. Shuning uchun bu joydan false degan javob qaytdi. Bu ishlamaydi. Bu ishlamasa nima ishlaydi? Else ishlaydi va to'xtadik degan javob chiqaradi. Mana to'xtadik degan javob chiqdi. Endi ko'pchilik o'ylab qolishi mumkin, bu else degan bu siklimiz false bo'lgan paytda ishlar ekan. Bu mana qilsak ham shu natijani beradi-yu, ya'ni else shundoq print deb yozib qo'ysak pastiga deb masalan. Mana shu natijani berdi mana degan. Bu nima kerak bor degan savol tug'ilishi mumkin. Bu o'rinli savol. Ya'ni har doim to'xtadik degan yozuv mana while sikli ishlamay false javob qaytsa to'xtadik chiqadi. Bundan ko'pincha albatta bir ma'lum bir joyga kelganda false javob qaytadi va to'xtadik chiqadi. Buni shundoq ham print to'xtadik deb pastiga yozib qo'ysak ham ikkalasi bir xil-ku deb o'ylayotganlar uchun mana bizlarda mana bu joyda else deb yozamiz. Oldingi holatga qaytamiz. Buni to'xtadik demaymiz. Sikl sinmadi deymiz. Endi mana bu joyda ketdi. Bela mana buni ko'chiramiz. Shu mana bu kerak emas bizlarga. Qaranglar, bu joyda boyagi tepadagi misolimiz edi, ya'ni birinchi uchragan tog' songacha buni sikl ishlab turaveradi. Birinchi uchragan tog' son bo'ldimi, bo'ldi, shu joydan to'xtat degan ma'noni bildirar edi. Endi qaranglar mana. Masalan, 4
8, 6, 2, 4 dedik va mana necha 90 kiritamiz, 9 desak mana 9 to'xtadik deb mana bu yozuv chiqdi, lekin sikl sinmadi degan yozuv chiqmadi. Ko'rdingizlar? Sababi bizlarda mana break funksiyasini ishlatganimiz uchun siklimiz sindimi, sinmadimi bilish uchun mana bu yerda else ishlatsak ham bo'ladi va bunga o'xshash kelajakda katta dastur tuzganlarda bu kerak bo'lib qoladi. Bu endi juda kerakli narsa emas, lekin ayrim vaziyatlarda kerak bo'lib qoladi. Masalan, yoki mana bu yerda while ishlab turibdi, whiledan false javob qaytdi, mana bu yerda aks holda desam, mana boshqa narsa ishlaydigan vaziyatlar bo'lib qolishi mumkin. U kelajakda ko'p uchraydi. Bu hozir bilib qo'yganingiz ma'qul. Hozir bunga sizlarga to'liq misol topib bera olmayman. Sizning oldingizdan qanaqa misol chiqadi, uni bilmadim. Lekin bu else operator bizga albatta juda ko'p bo'lmasa ham kam kerak bo'ladi. Endi mana bu yerda ya'ni break siklni sindirdi, bo'ldi. Sababi mana bundan hech qachon false degan javob qaytmadi. Ya'ni mana bu yerda sikl sindi, bu joyda true degan javob qoldi, bu joyda sindi va bu yoqqa false degan javob bormadi. Bo'ldi, shu yerda sindi, bu else ham sindi. Ya'ni bu joyda else ga hojat qolmadi. Endi qaranglar, mayli. Boya kodimizga qaytamiz. Ya'ni boya mana bunda mana bu joyga a bilan buni kiritamiz. A bilan buni kiritamiz va a dan bgacha sonlarni chiqaramiz. Mana a bilan buni kiritamiz. A dan bgacha sonlarni chiqaramiz. Shundoq chiqarib ko'rsak, mana 5 dan 6 gacha desak, 5 6 sikl sinmadi. Ya'ni bizlarda siklimiz sinmadi. Mana 5 bo'ldi, 6 dan kichik ishladi. 6 bo'ldi, 6 ga teng 6 ni chiqardi. 7 bo'ldi, 7 mana mamjida nima bo'ldi? False degan javob qoldi. False qolgani uchun o'z-o'zidan else ishlaydi. Endi ko'ramiz mana bu yerga if a teng 9 bo'lsa, break deymiz. Ya'ni a 9 ga teng bo'lsa, shu joyda sin deymiz. Mana endi ishlatib ko'ramiz. A ga 5, B ga 18 kiritsak, mana 5 6 7 8 bo'ldi. Sababi mana bu joyda 8 ga kelgan paytda 8 18 dan kichik, 8 ni chiqaradi. 8 ga 1 ni qo'shsa necha? 9. A 9 ga teng bo'ldimi? Teng bo'ldi va break. Shu joyda sindi va mana bu joyda true ligicha qoldi. True bo'lib pastga tushdi. Mana buning ichida break sindi bo'ldi. Bu tepaga qaytib bu joyni falselab o'tirmaydi. Shu joyda sinadi, bu yerdan true degan javob qolaveradi. Sikl sindi. Demak, false bo'lmagani uchun bu ishlamaydi va sikl sinmadi degan javob chiqmaydi. Endi mana kiritib ko'ramiz. Necha? 4 dan 8 gacha. Mana hammasi chiqdi. Bu joyda sinib ketdi siklimiz. Mana 4 dan 7 gacha deymiz. Mana 7. 4 5 6 7 sikl sinmadi. Ya'ni mana bu break hech qachon ishlamadi. Shu bilan bu while sikl operatoriga bag'ishlangan asosiy darsimiz tugadi. Maroqli o'rganish tilaymiz.